Hammaga chek qilib, yine buni xudo xohlasa bitirdik. Buni ko'p odam biladi. Buni korobkasini ochib edik. Korobkani o'tdik. Motorni ochib, klapanlarni tuzdik. Hammasi bo'ldi. Yana xudo xohlasa yoqdik buni. Parametrlar hammasi чёткий. Заслонка ham yuvildi, yana 8% da turibdi. Нагрузка двигатель, temperatura. Yana mopam yana законный ko'rsatib turibdi 29% yine kilopaskal. Hammasi чёткий, законный bo'ldi, haydab ko'rdik. Законный bo'ldi yana xudo xohlasa. Mana bu ishi bolaniki bu yine. Sonradan qo'yadi. Yana xudo xohlasa чёткий bo'ldi bu. Xudo xohlasa ertaga borib turib морда larni ildiradilar. Alloh ildirmak keldim, чёткий bo'ldi yana xudo xohlasa. Korobkalarimiz o'tdik, korobka втулка qo'yildi, taqildi, маслоотражатель hammasi almashtirildi. Xudo xohlasa чёткий bo'ldi. Yog'lar ham законный bo'ldi. Top toza bo'ldi ishlar. Ishni xizmatli bo'lsa aytaverasizlar, xudo xohlasa. Hamma omad.